Lacetti 1.8 motorda bizda keldi sotuvda. Bu avtomobilning yili 2012-yil. Eshikni ochganda eshikdan shunday кожа, qora аквапринт, poliklari bor, чехол lari a'lo darajada. Tablodagi пробег bo'lyapti 134 587. Avto registrator bor. Xo'sh, pul bor. Bu avtomobil katta shunday bahaybat bagaj, propan tabletka. 4 поколение. Balonlar holati juda ham yaxshi. Краска si bo'lsa, 4 ta колонка da bor, yana yoq buyog'iga bor deyishyapti egalari. Краска sini, пробег ini o'zingiz uchun bemalol tekshirib oling. Motor hali ochilmagan deyaptilar. Bunaqada bunaqa avtomobil kamdan kam uchraydi. Bu avtomobilimizning narxi bo'lyapti 53 million so'mda. Hozirgi kursga hisoblaganda 4,5 ming AQSh dollar, yana kelishiladigan joy bor. Pastdagi raqamlarga telefon qiling, bemalol qolgan ma'lumotlarni berishadi. Shunaqa arzon avtomobillarni endilikda Sheyx Daniel profiliga kuzatib borasiz. Sababi endi bizlar, xudo xohlasa, ana shunaqa arzon avtomobillarni e'lonini qo'yib boramiz. Kimda kim avtomobilni sotmoqchi bo'lsa, Sheyx Danielga murojaat qiling.